Assalom, Zarkin! Katta rahmat bizga o'xlab kelganlaringiz uchun, bizdan savdo qilganlaringiz uchun. Kirib kirib boshla sig'adimi? Oltita sovg'a. 1 16. Kek Zarkin do'konidan kir yuvish mashinasi chiqadi, do'stlar. Termopot termiz chiqyapti. Yaxshi sovg'a bu ham. Qishin yozin ishlaydigan, ayniqsa kattalari bor oilalar uchun. Bu sovg'amizni kim yutadi? Muhammad Amin aniqlab berishadi. Marhamat. Maryamxon opa, 95lik, 287 36 66. Zarkin Yek do'konida aksiyada ishtirok etib, termopot yutishdi. Marhamat mana. Mana shu plastik mehnatini labbay deb kelganlar uchun Yek Zarkin brendi nomidan, Mirkomil Hoji tog'a nomidan minnatdorchilik bildiramiz.